Biza ishlarni boshlab olganmiz. Malibu 2 akamlar reklamaga asosan bizga tashrif buyuribdilar. Hop, mashinani detallarni chochib olganmiz. Plastmasli detallarni bitta ko'rsatinglar, sanli blokini. Haqiqiy sanli blok, plastmas. Biza rostakasi Mercedesnikini qo'yib beramiz. Mercedes. Hop, bu akamlarni ham hamma detallari yechilgan, hattoki granatalarigacha. Stabilizator rezinka, noodatiy usulli variantli amortizatorlar. Xullas, nima deymiz? Kelaverasizlar xizmatlar bo'yicha. Hozir mashinani hammasini yuvib tozalab, blok Mercedes qoqamiz. Orqasiga borib, turbachalar qoqib qo'yilgan ekan. Yomon emas, yumshoq. Endi akamni yaxshi bo'lsin deb aytyaptilar. Oldiga ham o'zinglar ko'rdinglar nima qoqilganini.